Bugun haqiqiy chempion Real Madrid klubi stadionini sizlarga обзор qilib beraman. Kirishimiz bilan bizani kuboklar kutib oldi. Endi yutmagan kubogi qolmagan ham dey bu klubni. Bu esa La Ligada yutgan kuboklarimiz. Hey, tugamayapti-yu bular, yana yuriychi. Voy, hali ham tugamayapti. Mana bu kubokni qaranglar, размер i manday ekan. Osh qilsa bo'ladigan kubok ham bor. Tepadagi oltin to'plar Ronaldoniki ekan. Bizada faqat oltin to'p emas, super oltin to'p ham bor. Bunaqasi faqat Real muzeyida bor. Devorlarda esa tarixiy g'alabalar. Men bu o'yinni men ham ko'rganman. Mana bu futbolkani faqat bizaga o'xshagan eski futbol muxlislari taniydi. Finaldagi futbolkalar 2024-yildigisi yo'q, chunki joy yetmagan. Of, bu kuboklar tugaydimi o'zi? Buncha ko'p. Bu esa hamma klubni orzusi, 15 ta Chempionlar Ligasi kuboki. Keyin официальный do'konga kirdik. Materiali zo'r ekan, qaranglar, qaranglar, yaxshilab qaranglar, zo'r. Real Madrid muxlislari, bitta like bosib qo'yinglar va bitta so'z esdan chiqmasin. Hala Madrid! Restoranga pul yetmas, qor yog'yapti.